بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والله تعالى يهدي من يشاء فضلا منه ويضل من يشاء عدلا منه واذلاله خذلانه فتصير الخذلان ان لا يوفق العبد الى ما يرضاه منه va alloh taolo o'zi xohlaydigan qulini hidoyat qiladi o'zi tarafidan fazl qilib va xohlaydigan kimsasini adashtiradi o'zi tarafidan adolat qilib va adashtirishi yordamsiz tashlab qo'yishidir va yordamsiz tashlab qo'yishining tavsiri quldan rozi bo'ladigan narsaga qulga tavfiq bermasligidir va e bu ham alloh tarafidan adolatdir va gunoh evaziga yordamsiz tashlanuvchining uqubat ko'rishi ham alloh tarafidan mana shunday adolatdir alloh va taoloning fazli va adolati to'g'risida abu hanifa rohimaulloh zikr qilgandi lekin u yerda savob bilan gunoh to'g'risida bahs qilgandi bu iboralarda iymon va kufr to'g'risida alloh taolo bir kishini hidoyat qilishligi yoki adashtirishligi to'g'risida bahs qilyapti aslan bu masala muhim masala va ko'pchilik tushunmaydigan nozik masala bo'lganligi uchun abu hanifa rohimaulloh boshqa bir shaklda yana takror keltiryapti ayni shaklda takrorlasa bu holis takror to'g'ri kelmaganligi uchun boshqa bir shaklda zikr qilyapti alloh taolo o'zi xohlaydigan kishilarni hidoyat qiladi kimni xohlasa hidoyat qiladi allohni ixtiyori hidoyat qilishligi alloh tarafidan fazl bo'ladi Kim kimga fazli karam qilsa ehson qilsa shu kulini hidoyat qiladi bu yerda demak alloh taoloning hidoyat qilishligida ikki narsa bo'lyapti birinchidan o'zi xohlagan kishi kimni xohlasa shuni hidoyat qiladi demak agar butun payg'ambarlar to'planib bir kishini hidoyat qilmoqchi bo'lsa lekin alloh taolo uni hidoyat qilishni xohlamasa butun payg'ambarlarning xohishi allohni xohishiga qarshi hali haligi odam bir hidoyatdan mahrum bo'lib qolaveradi shuning uchun hidoyat Allohning qo'lida kimni xohlasa shuni hidoyat qiladi demak inson hidoyat sohibi bo'lishligi uchun faqat Allohga sig'inishligi lozim faqat allohga yalinishi lozim Allohdan boshqa hech kim hidoyat bera olmaydi. mana yani bizning zamonimizdagi pirparas shayxparast kishilarni ko'pchiligi shu masalada adashganligidan pirimiz bizni hidoyat qiladi shayximiz bizni hidoyat qiladi shu rahbarimiz shu olimimiz bizni hidoyat qiladi yani, degan buzuq aqidasini sababidan uni o'zlariga xudo qilib olgan lekin abu hanifa rohimaulloh shu botil aqidalarni rad qilib aytyaptiki olloh xohlagan kishini hidoyat qiladi kimni xohlasa shuni hidoyat qiladi alloh xohlamasa hech kim uni hidoyat qilolmaydi hech kim hatto payg'ambarimiz alayhissalomga ixtitob qildikiey muhammad alayhissalom albatta siz yaxshi ko'rgan kishilaringizni hidoyat qilolmaysiz ko'ring muhammad alayhissalom yaxshi ko'rgan kishisini hidoyat qilolmasa boshqa shayxlar pirlar olimlar hech qachon o'zi yaxshi ko'rgan odamlarni hidoyat qilolmaydi hidoyat ollohning eng buyuk ne'mati yani hidoyat nima degani o'zi hidoyat alloh subhana va taoloning qullariga lutf qilib ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishligi va to'g'ri yo'lga boshlashligi hidoyatni tarifi to'g'risida ulamolarni o'rtasida ko'p ixtiloflar bor ba'zilar aytadiki hidoyat allohning rizosiga olib boradigan narsani ko'rsatish deydi ba'zilar aytadiki ollohni rizosiga olib boradigan ko'rsatish deydi lekin butun ulamolarda fikr to'planadigan tarifi hidoyat alloh subhan va taolo quliga lutf qilib unga haq yo'lni ko'rsatishligi o'zini rozi qiladigan narsalarni ko'rsatishligi demak alloh subhana va taolo lutf qilib marhamat qilib rahm qilib fazil qilib haq yo'lga ko'rsatadigan narsasi o'zi xohlagan kishilarga bo'ladi har bitta inson allohga sig'inib yalinishi ki kerakkio olloh bizni shu o'zing xohlagan kishilardan qilgin hidoyat qilmoqchi ki bo'lgan kishilaringdan qilgin deb yalinishlik kerak shuning uchun mana fotiha surasidaehiro sizlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qilgin deb doim o'qilib namozlarda takror allohdan duo qilinadi nihoyatda muhim masala hech kim bilmaydi hech kimga kafolati yo'q bu odam hidoyatdaligi hidoyatda davom etishligi oxiratga hidoyat bilan ketishligiga hech kimni kafolati yo'q demak hidoyatni hosil qilishlik uchun hidoyatda davomli bo'lishlik uchun va dunyodan hidoyatli holatda ketishlig uchun doim allohga sig'inib yalinib yurishlik kerak bir odamga hidoyatni berilishligi ham ollohning fazli bo'lyaptn alloh tarafidan fazl bo'lib insonni layoqatidan emas hidoyatga musharrab bo'lgan odam hidoyatdek buyuk ne'matga loyiqligidan emas o'tgan darslarda aytganimizdek inson nihoyatda ojiz gunohkor allohning ibodat haqqini ozgina miqdorini ham ado qila olmaydi allohga qulliq qilishlikda nihoyatda noqis gunohda yurganlar emas doim ibodatda yurganlar ham noqis hatto malaklar alloh tarafidan doim ruku qilishlikka yoki doim sajda qilishlikka yoki olloh xohlagan ba'zi ibodat ko'rinishlariga ma'mur bo'lgan farishtalar qiyomat kunida ollohni zini bilan u ibodatlardan turganlarida aytadiki olloh seni ibodatingni haqqicha biz senga ibodat qilolmadik deydi yani doim vujudga kelgandan beri doim sajda bo'lgan farishtalar shu gapni gapiryapti endi insonlar qanday qilib gapiradi uni modomiki inson shunchalik noqis unga ollohning hidoyat berishligi ollohning fazli bo'lyapti va o'zi xohlaydigan kishilarni adashtiradi olloh bu ham olloh tarafidan adolat bo'lib bu yerda ham ikkita masala bo'lyapti ollohning adashtirishligi kimni xohlasa adashtiradi hech qaysi insonga va'da berilmaganki men seni adashtirmayman deb bu yerda inson qo'rqishi kerak yo olloh adashtirmoqchi bo'lgan kishilaringdan qilmagin o'i chunki alloh taolo adashtirmoqchi bo'lgan kishilardan qilib qo'ysa siz zamoningizdagi eng katta alloma bo'lib eng katta obid bo'lib hayotingizni oxiriga borganda kufr bilan shirk bilan ketib qolishingiz mumkin ilmda sizga hech kim teng kelmaydiganga o'xshab ibodatda hammas sizni oldigizda hijolat bo'lganga o'xshab qolaveradi lekin alloh sizni adashtirmoqchi bo'lgan bo'lsa hech kim sizga najot bermaydi buncha ilmlaringiz buncha amallaringiz foyda bermaydida dunyodan kufr bilan shirk bilan ketib qolasiz tarixda ko'p bo'lgan bu narsa mana shaytonni misoli shayton ibodat qilib yurgan vaqtida hech kim unchalik ibodat qilolmasdi jihodda ham ilmda ham ibodatni butun turlarida birinchi safda edi lekin alloh taolo adashtirdi adashtirmoqchi bo'lgan mahluqlarni ichidan ekan badda bo'lib ketdi hech kim najot berolmaydi shuning uchun inson doim ollohdan qo'rqishlik kerak oldingi masalada doim ollohdan yalinib hidoyat so'rab yurgandek eh dia sirotl mut deb yurganingizdek adashishlikdan ham qo'rqishligingiz kerak olloh adashtiradi ollohni adashtirishligidan qo'rqish kerak kimni xohlasa adashtiradi hech kim bizni himoya qilaolmaydi hech kim sizni qutqara olmaydi agar olloh adashtirsa adashtirganda ham olloh tarafidan adolat bo'ladi bu zulm bo'lmaydi alloh subhana va taolo hech kimga zulm qilmaydi zulm qilmasligini ulamolar ikki narsa bilan tushuntirishadi birinchidan butun mavjudot allohning maxluqi va quli bo'lganligi uchun allohning mulki bo'lganligi uchun xohlagandek <hahne> tasarruf qiladi xohlasa u qulini hidoyat qiladi xohlasa adashtiradi xohlasa ne'mat beradi xohlasa niqmat beradi xohlasa mukofot beradi xohlasa azob beradi xohlasa jannatga kirgizadi xohlasa jahannamga kirgizadi olloh ixtiyorli bo'lgan zot o'zini mulkida o'zini qullarida o'zini maxluqlarida xohlagandek tasarruf qiladi hech kim ollohga e'tiroz qilolmaydi butun mavjudotlar ollohni quli bo'lganligi uchun olloh nimani xohlasa shuni qiladi va u adolat bo'ladi nima qilganda ham chunki hammasini yo'qligidan yaratdi hech kimni oldida ollohni hech qanday bir qarzi yo'q ikkinchi tarafdan yuqorida aytganimizdek alloh subhanahu va taolo mahluqlariga bir ehson qilsa yaxshilik qilsa ne'mat bersa u fazl bo'lyapti chunki maxluqlar loyiq emas edi bu narsaga shuning uchun modomiki allohning ehson qilishi ne'mat berishi farzli bo'ladi ularga azob berishligi adashtirishligi ne'matlaridan ehsonlaridan mahrum qilishligi zulm bo'lmaydi balki adolat bo'ladi chunki maxluqlarni noqisligi mana shunga loyiq maxluqlarni layoqati shu ojiz noqis bo'lganligi uchun ular adashtirilsa ne'matlardan mahrum bo'lsa bu ollohning adolati bo'ladi zaraqadar zulm bo'lmaydi masalan bir xizmatchi odam sizni oldingizda ishlasa agar ishingizni yaxshilab qilsa sizni xursand qiladigan qilib siz aytganingizdek qilib shunda unga va'da qilingan mukofotdan ozroq bersangiz sizni zolim deydi lekin sizni aytgan ishingizni o'ndan birini ham qilolmasa siz unga mukofotni ozroq bersangiz yoki mukofot bermasangiz jazo bersangiz sizni zolim deya olmaydi u insonlarni o'rtasida bu narsa maqbul va ma'qul narsa bo'lgandan keyin maxluqlar hammasi noqis ojiz shuning uchun alloh taolo ularga ehson qilmasdan ularni adashtirishligi alloh tarafidan adolat bo'ladi shuning uchun ulamolar aytadiki allohga duo qilganda mana shu nuqtalarni bilib duo qilishlik kerak ya'ni birortasi aytormasinki alloh qiyomatda meni haqqimda adolat bilan hukm qilgin demasin bor bilmasdan shunday duo qilishadi ye alloh meni haqqimda qiyomatda adolat bilan hukm qilgindeb qullarni o'rtasida qul bilan qulni o'rtasidagi adolat u boshqa masala lekin olloh bilan sizni o'rtangizdagi masalada allohni adolatini so'raydigan bo'lsangiz hech qachon jannatni yuzini ko'rmaysiz allohni fazlini so'rash kerak bo'ladi mana hidoyat olloh tarafidan bo'lgandek faqat allohga xos bo'lganidek hech qaysi maxluq allohni irodasiga qarshi borib allohni xohishidan tashqari bir holatda hidoyat qilolmagandek adashtirish ham ollohnin qo'lida alloh kimni xohlasa adashtiradi hech qaysi maxluq bir maxluqni adashtirolmaydi demak mana yuqoridagi aytilingandek bir pir shayx yoki e bir maxluq olim insonni adashtirishidan qo'rqishligi durustemas shirk aqida izlol adashtirish faqat alloh tarafidan bo'ladi alloh sizni adashtirmasa hech kim sizni adashtira olmaydi adashtirsa hech kim sizni hidoyat qila olmaydi alloh taoloning qullarni adashtirishi xiylanidir nima degani loi ma'nosi yordamsiz yordamsiz tashlab qo'yishlik yordam bermaslik abu hanifa tair qilyapi olloh bittasini bir odamni adashtirdi degani yordam bermadi degani yordamsiz tashlab qo'ydi degani yordamsiz tashladi degani nima degani quldan rozi bo'ladigan amallarga qulga tavfiq bermasligi bir, bir insonga alloh taolo o'zi rozi bo'ladigan amallarni qilishligiga tavfiq bermasa demakki shu odamga olloh yordam bermayapti mana fir'avnga o'xshab şey yashatgan insonlar yoki ya qur'on hadisga dushman bo'lib yoki qur'on hadisga iymonni davo qiladi lekin zid holatda yashaybturgan insonlar ular xursand bo'lmasin hayotlari bilan mollari bilan mansablariida aldanmasin ular gunohlarni ichida g'arq bo'lib yurishligi ularning ollohni rozi qiladigan amallariga tavfiq ne'matidan mahrum bo'lganligiga dalolat qiladi ular tavfiqdan mahrum bo'lgan kishilar alloh taolo ularga tavfiq bermadi allohni rozi qiladigan amallarda bo'lishliklariga tavfiq bermadi tavfiq bermadi degani olloh ularga yordam bermayapti demak qarang ollohning nusrati allohning yordami pulni ko'pligi mansabni balandligi bilan emas shuhrat bilan emas balki allohning yordami siz qur'oni hadisda istiqomat turganingiz bilan siz quroni hadisda istiqomat qilya turgan bo'lsangiz ibodatda mustahkam bo'lsangiz demak alloh sizga yordam beryapti agarchi pulingiz bo'lmasa ham mansabingiz bo'lmasa ham eng buyuk nusrat eng buyuk yordam sizga bo'lyapti buyuk tavfiq kelyapti sizga ammo puliniz ko'p bo'lsin dunyoda eng katta boy bo'ling eng katta mansabdor bo'ling eng mashhur odam bo'ling lekin siz solih amalda emassiz buzuq amallardasiz bilingki olloh sizga yordam bermayapti alloh nusrat bermayapti sizga nusratdan mahrum bo'lgansiz mana hizlan yordamsiz tashlab qo'yishlikni ma'nosi shu tavfiq degani alloh taolo bir qulini o'zi rozi bo'ladigan va yaxshi ko'radigan amaliga muvofiq qilishligi tavfiq deb ataladi sizni solih amalga muvofiq qilib qo'yishligi savob amallarga to'g'ri qilib qo'yishlik alloh tarafidan tavfiqdir alloh sizga tavfiq bermasa sizni haq yo'lga to'g'irlab qo'ymasa hech qachon o'ziniz haq yo'ldan ketolmaysiz <tuhu abdum> mana <minhu> yani alloh taolo bir qulni adashtirishligi unga yordam bermasligi unga tavfiq bermasligi ham alloh tarafidan adolatdir ba'zi ulamolar shu yerda ba'zi nozik tadqiqotlarni qilishadi aytadiki adolatligiga yana bir tushuntirish qilib zikr qilishadi bir inson qalbida gunohga moyillik bor masalan qo'shiq eshitishlik zino namoz o'qimaslik quron o'qimaslik hadis o'qimaslik taqvodor bo'lmaslik mana shunday marazliklarga qalbida moyillik bor zohidida agarchi o'zini musulmonman deb musulmonlarga o'xshatib yursa tilida ham duo qilsa alloh meni hidoyat qilgin menga nasib qilgin ilmni taqvoni amalni desa tilida lekin qalbida gunohlarga moyillik bo'lsa mana ko'ring buni alloh taolo bilib turibdiku sohilingiz go'zal bo'lsada qalbingizda iymon bo'lmasa olloh saqlasin munofiq bo'lasiz mana yani zohirizdagi o'zingizni musulmon ko'rsatishingiz tilingizdagi iddolar yoki duolar qalbingiz buzuq bo'lganligi uchun sizga foyda bermasdan zalolatga mahkum bo'lib qolishligingiz kerak chunki qalbingizda yo'q qalbdan siz solih amalni so'ramayapsiz qalbdan qur'oni hadisni so'ramayapsiz ollohdan qalbingizda balki gunohlarga moyil bo'lyapsiz qalbingiz namoz o'qigisi kelmaydi qalbdan ilmni mashaqqatlarni ko'targisiz kelmaydi qalbingizda shunday nafsni xohshatlar bilan yursangizda xohlagan ishlaringizni qilib xohlagan gunohlaringizni qilib yursangiz mana bunday narsalarda qalbiy istaklaringiz bor shu istaginizni sababidan alloh taolo sizni adashtirib yuboradi keyin sizni namoz o'qishligingizga qur'on o'qishligingizga hadis o'qishligingizga amal qilishligingizga olloh yordam bermaydi yordam bermagandan keyin hijdon bo'lyapti keyin solih amallarga ke, tavfiq ham bermaydi tavfiqdan ham mahrum bo'lyapsiz adashtirib yuboradi sizni qarang demak allohning adashtirishi mana bu e'tiboddan ham adolat bo'lyapti chunki qalbdan siz istayapsiz shuni o'ziz so'rab olyapsiz bui olloh saqlasin insonlarni ko'pchiligi shunday agar insonlarni qalbida gunohga moyillik bo'lmasa hech gunohga yaqinlashmaydi gunohga moyillik borki insonlarni ko'pchiligi gunoh amallarni sodir qiladi ibodatlarga dangasalik istaklari qalbda borki namoziga ilmga taqvoga insonlardan noqisliklar sodir bo'ladi lekin qarang demak bir inson xususan bizi zamonimizda ko'p insonlarni yana alloh taolo istiqomat beraturganligi allohni nihoyatda buyuk fazli e ki agar adolat qilsa qalbdagi buzuqlikni e'tiboridan nihoyatda rasvo qilib tashlashlik kerak -ke gunoh evaziga yordamsiz tashlanuvchi kishiga alloh taoloning uqubat berishi bu odam uqubat ko'rishi ham mana shunday alloh tarafidan adolatdir ya'ni hech kim aytolmaydiki mana boshidan baş boshlaymiz alloh taolo bizni yaratdi keyin adashtirdi bizni biz nima qilaylik biz maxluq bo'lsak olloh tarafidan bo'lyapti bizni qo'limizdan nima ham keladi deyolmaydi sen marassan sen o'zing qalbing buzuq shuning uchun alloh taolo seni adashtirib yuboryapti senga bu rasvolik bo'lyapti alloh taolo sizni yordamsiz tashlab qo'yganligi bu sen bu gunohlarda yurishligim bilan maqtanib yoki bo'lmasam o'zingga axil dalillar topishlikka harakat qilmagin allohga yalinib tavba qilib sig'inib allohni fazlini so'ragan endi yana shu toifadagi kishilar aytadiki alloh bizni yaratibdi ham narsaga qodir xohlaganni qiladigan zot bizni adashtiribdi bizni hidoyat qilishlikka ham qodirdi o'zi adashtirdida endi ertaga qiyomatda ollohni huzuriga borganimizda biz bu gunohlarni qilganligimiz uchun bizga azob berishligi nima degan gap zulm bo'lmaydimi bu allohni buyukligiga zid bo'lgan narsa emasmi degan qarang shaytoniy dalillarni keltiradi abu hanifa shularni hammasini nad qilyapti alloh seni adashtirdi qiyomatda ali senga azob beradi bular hammasi adolat sen birortasida allohga tana qilaolmaysan allohga e'tiroz qilolmaysan allohni birorta ishigini zulm deb aytolmaysan azob beradi senga sen gunohlarda yurganligi uchun senga azob beradi azob berganligini sababi adashgan edin adashganligingni sababi olloh seni adashtirgan edi alloh seni adashtirganligini sababi qalbing buzuq edi mana o'zidan kelib chiqqan seni o'zing loyiqmasin heshu narsaga yani. sen o'zingni qoringni keingni allohga yuklayolmaysan o'zingni buzuqligingdan qalbdagi gunohlarga bo'lgan moyilligingdan adashtirdi va senga azob beryapti alloh taolo mana bir insonni alloh taolo mo'min qilishligi allohni fazli bir insonni kofir mushrik qilishligi allohning adli hech kim allohga e'tiroz qilolmaydi butun insoniyat allohga mana bunday aqidada bo'lishlik kerak allohga doim yaxshi gumon qilishlik kerak allohga nisbatan zara qadar yomon gumon qilinsa kufr bo'ladi Tabii ki Allah'a zulüm değil.